O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan murabbiy Munavvara Abdullayeva bo'lganlar. Institutga ham kollejdan Sankt-Peterburgga borganmiz konkursga, Baltiyskiy berik degan konkurs. O'sha yerda konkursda g'olib bo'lib, grant asosida institutga qabul qilingan. O'sha Mango tarqalib, ana qilgandan keyin keldilar. Hamdam Sobirov. Biroz kompozitorlik deganlar. Ishlaganmiz bitta joyga. Kulog'iga lag'mon osib, Birinchi tushgan filmimni boshidan oxirigacha ko'raman. Pul olgungacha eshikni tog'adigin deydi. Keyin va'da berib, va'dasini turmaydiganlar-ku. Endi dogovorlarimiz bo'lgan. Bu odatimni yo'qotaman deyman, shu odatimni yo'qotaman deyman. Unga pul ketgan. Menda dogovor, stampov, hamma narsa turgan. O'zbek kinoda deydi, "Ne normalni kino yo'q" deydi. Falon ustam Amerikani kinosini gapiradi. 50-60 million dollar ketgan kino qayerda-yu? Patolog 50 ming dollar ketgan kino qayerda? Baho? Ani monitorchilar keldimi? Surrochni gazini beringman, o tadbirni tugagungacha boraman o'zi. Okey, men bu narsaga 200% kafolatdan beraman, boshqa narsa ham beraman. Keyin bir balkim ko'rsalar, mana ko'rarlar. Qilarni siz bilan o'sha mana birinchi qadamlarni qo'ymaganimda balkim shuncha ish bo'lmasmidi. Подписывайтесь на YouTube канал Назим Талипова, ставьте лайки, пишите комментарии и всего вам хорошего. Assalomu alaykum. Mana biz 2019-yilning eng yaxshi yosh aktyori nominatsiyasi bilan taqdirlangan Behruz Tohirov bilan siz bilan ko'rishib turibmiz. Assalomu alaykum. Anchadan beri ko'rishmadik. Juda ham ko'p gaplar yig'ilib qopti. Ijodimizni birla boshlangani bilan. Ancha yil start boshlab berganman, lekin start o'sha yoshgina bir yigitcha Ne. Keyin bir necha filmlar o'zingiz olib, o'zingiz rejissyorlik ham qildingiz. Rejissyorlik pastli qildim desa bo'ladi. Keling boshdan bir gaplashamiz kino sohasiga kirib kelishingiz, mana qatti bitirgansiz. Bizani ijodimizni o'sha yoshligimdan o'zi qiziqish bo'lgan. Birinchi sinfimda Gler maktabiga borganman. Muzikali maktab. Keyin faqat ba'zi bir uzoqligiga, uyimizga uzoqlik qilgani uchun yana xuddi o'sha boshqa muzikali maktabga ko'chganman. Faqat nima desam ekan, 182-chi maktabga ko'chganman. Bitta o'zim borib kelardim maktabga. Keyin shundan hamma qiziqishlar boshlanib ketgan. Keyin madaniyat kollejiga rejissura sohasiga kirganman. Undan keyin mana O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti talabasi bo'lganmiz, drama aktyorligi yo'nalishida. O'zi yoshligim shu sahnani orqasida. Endi oilamizda shunaqa sharoitlar bo'lgan, o'sha har doim sahnani orqasida bo'lganmiz. Qiziqish boshqacha bo'lgan. Endi tomoshabin sifatida ham ko'rsangiz ham
Mundoq ko'rsizam. O'zimda bu qiziqish birinchi nimadan boshlangan? Shu musiqalardan boshlangan. Faqat shu o'zbekcha estrada emasdi, ko'proq rep yo'nalishida boshlangan. Ha, o'zim maktab paytidan boshlab kimlarni eshitardingiz? Oh, ular endi absidi. Rus tilida ko'proq eshitardim. Endi o'zbek san'atkorlarimizdan Shohruh, Radius 21, Shahriyor shu uchchala o'g'liga bo'lgan. Shularga havas qilgansiz. Shularga havas qilardim. Haligacha havas qilaman. Chunki ulardagi yo'llar ham bosish o'z emas. Mana nimaga, nimaga chunki bu reperlar unaqacha ommalashmaganda, bunaqa anaqada bizani O'zbekistonda o'zi umumlandi. O'sha nimaga popsa emas, misol uchun estrada emas, boshqa anaqa emas. Bilmayman, boshqacha yoqqan. Boshqacha yoqqan. Ularni endi uydubiki maqom bu narsa eshitib qolsa, endi o'sha biz men o'sotgan endi payt O'zbekistonda endi rep kirib kelayotgan paytlar 2003, 2004 endi Alvakel yosh kattaroq ya'ni ijodkorlar bor. Endi ularni mundoq olib aytganda unchalik eshitmaganman men. Universitetda kurs rahbaringiz kim edi? O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan murabbiy Munavvar Abdullayeva bo'lganlar. Institutga ham kollejdan Sankt-Peterburgga borganmiz konkursga, Baltiyskiy berek degan konkurs. O'sha yerda konkursda g'olib bo'lib, grant asosida institutga qabul qilinganmiz. U juda ham boshqacha his tuyg'u. Nima desammekan, hamma borib, o'g'ri bo'lib, dokument topshirayotganda, siz bitta dokument berishingiz bilan tabriklaymiz. Siz talabalar safiga qo'shildingiz. Mashnaqa-mashnaqa. Odam boshqacha bo'lardi, chunki kollej paytida o'zi o'zingiz bilasiz, hamma kelajakdagi o'qishini o'ylaydi, o'shanga tayyorlanadi. Qanaqa qilib kirarkanmiz, test. Eng qo'rqadigan narsam ijodiy emas. Aynan boshqa, ya'ni gumanitar sohalar bo'yicha bo'ladigan savollardan qo'rqardim. Chunki u yerda bir ajoyib savollar bo'lardi, endi eshitib hayron qolardim. Shu ijodimiz o'sha yerda tugadi. Endi magistraturaga hali nimagadir o'qigim kelmadi. Uydagilar yetishdi-yu. Nimaga? Bilmadim. Azgina bir-ikki yil dam olay dedimmi? Bir-ikki yil dam olay deb mana 4 yil o'tib ketdi, hali topshirganim yo'q. Birinchi filmimiz ustoz rejissyor Burxon Sharopov bilan bo'lgan. 18mi? 19 yoshimizda tushganmiz. Yo'qda nima desam ekan? Zo'r bo'lgan syomkalar, rejissyorlar tomonidan maqtashgan, anaqa qilishgan. Ko'nglingiz to'lganmi? Ko'nglim to'lmagan. Nimasidan to'lmagan? Shu syomka payt bo'ladi-yu, endi siz ham mana anaqasiz rejissyor ham, aktyor ham baribir shu olinayotganda kadrni tasavvuri bo'ladi-da. O'sha kadr tasavvur qilib, rolga kirishib, o'ynaganingizdan keyin kino tayyor bo'lgandan keyin o'sha xohlagan narsangiz chiqmasa nima bo'ladi? O'sha narsa bo'lgan. Endi ustoz xafa bo'lmasinlar, men to'g'risini aytsam, menga uncha o'zim chiqqan mani ko'ra olmaganman oxirigacha. O'sha filmni, birinchi tushgan filmimni boshdan oxirigacha ko'ra olmaganman. Shu tarafi bo'lgan. Keyin eng karyeramdagi omadli proyektlardan bittasi bu Yolg'izlar filmi bo'lgan. O'zi hamma o'zi o'shani ko'rsa, "Ha, deydi, san deydi. Otingni puliga kayf qilib yurgan bu." Haligacha o'sha filmdan keyin ko'chada bir notanish odam meni ko'rsa, "Ha, bu faqat uydagilarning puliga kayf sapo qilib yuradi, o'qib yuradigan faqat shunaqa bolaga o'xshaydi" chiqadi. Bilmayman, lekin o'zimni hayotda unaqa emasman deb o'ylayman. Shu har xil masalan qiziq voqealar bo'ladi. Rejissyorlik hozir mana endi xudo xolisa harakat rejissyorlik qilishga shu ancha bu sohada o'qiganman. Ko'plar o'qimaydi ham deb shu san'atga kirib kelgan shunda qatlardandir deb o'ylaydi, lekin unaqa emas. Shu rostdan ham o'qib, harakat qilib, keyin mana estradni yo'lga o'tdik. Dehqonimiz, keling ochiqchasiga gaplashamiz. Bir ko'rishganimizda siz umuman men bu shou biznesdan juda ham xafaman dedingiz. Xafaman. Juda xafaman. Shuni ochuvdan ochuv eting, ochuvdan ochuv gaplashinglar. Nimaga siz aytdingizki, shuncha ketgan pullarim, shuncha tikilgan pullarimga men
boshqa narsalar qilsam bo'lardi deb aytdingiz-da, keling shu to'g'risida nimani nazarda tutdingiz? Endi qarang, aytaylik, texnikchi bor. Ya'ni texnikalarni prokatga beradigan inson. U odam u ishi yaxshi ko'radi ham, tushunadi ham. Arendaga beradigan. Arendaga beradi-da, o'sha yil mobaynida o'shani ketidan foydasini ko'rib yuradi. Aytaylik, men ham o'sha ko'p proyektlarga mana shunaqa pul sarmoya kiritganman, shou biznes yo'nalishida o'zimga ham, kinolarga ham, boshqa narsalarga ham. Ketganda ham yomon pul ketmagan-da. O'sha pullar san'atda oqlab olish bizda qiyin. Shuncha keyin nimalar yoqmaydi misol uchun? Nima? Yo'q, ko'proq berayotganmisiz anaqa mo'jalingizdan? Yo, qanaqa anaqa bo'lgan men o'sha. Mana, sekin aytaylik, ya'ni obshi aytadigan bo'lsak, o'zi shu san'atga kirishimdan oldin bolalar bo'lgan, o'rtoqlarim bo'lgan. Keyin mana bunaqa biznes qilaylik. Keyin mundoq biznes qilaylik, mundoq biznes qilaylik. Yo, derdim, qarab turlaringman, o'zi san'atga pul tikaman, kinoga pul tikaman, uni qilaman, o'zim ijod qilaman. Ko'rasan, pul kelishini o'zi turardim. Va ko'rib turibsizki, hozir ko'nglim to'lmagan, chunki san'at ichida yolg'onchi insonlar ko'p. Firibgar insonlar ko'p. Lavzida turmaydigan erkaklar ko'p. Masala ayta olasizmi kim? Endi u erkak, ularnicha yetmayman. Ko'plar endi yoki pulni olgungacha eshikni tog'adigin deydi. Xuddi shunaqa narsa ko'p bizda, okey. Xuddi shunaqa narsa ko'p. Keyin va'da berib, va'dasida turmaydiganlar ko'p. Shu san'atda juda ham ko'p insonlarga yordam berganman, okey. Lekin javobi yana shu san'at yo'lidan yana mana anaqa qilaman deyapsiz. Yo'q, san'at endi san'at yo'li bor-ku, menga mana ancha yil pauza bo'ldi, nimaga? Boshqa ishlarni ham qildim. San'at menga kak hobby bo'lib qoladi. Lekin bu yoqda ham, bu yoqda biladi, erkin ijod-ku, shuning uchun vaqt qancha ketmaydi. Studiya ham bor. Unun bor, bunun bor, shuncha naq qilingan, shuncha mehnat. Va bu narsani hech qachon mana ashula qilaman-u, bitta onamga yoqsa ham bo'ldi. Uni hech kim eshitmasa ham onam uchun men o'sha narsalarni yozaman. O'sha ijodimni qilaman, chunki baribir yaxshi niyat. Balkim yaxshi ot keyin chopar. Qarzdor odamlar ko'p san'atning ichida. Shunaqalari ham bor. Aytaylik, mana hozir okey oyoqda yuribdilar. Hamdam Sobirov. Bilasiz, kompozitorlik qilganlar, o'qiganlar, ishlaganmiz bitta joyda, kelganlar paytida. Endi dogovorlarimiz bo'lgan. Dogovorlar bajarmay bitta album bo'lib qolib ketgandi. O'zi nechta album qilish kerak? Yo'q, o'zi endi yo'q, padogovor ashdola bor edi. Shu qilinmay qilinmay, ha mana deb. Hadi bana bir bitti albüm geçe borgan. Bitti öyle demez. Yani koyan başka kompozitorlar da var. Takça proyektimiz hem bugün. Kız bala proyektimiz de bugün. Onge pul gittik ya. Onge Togur digin her sırrı bugün. O kız indi bazı bir sebeple yukarı Last Media yani firmasından çıkıp gittik ya. Böyle başka cahide icat katken bu seyem. Ben de Togur, Stampo, hemen her sırrı turgen. Sonra çok başka ish qilinyaptimi, men u dogovor bo'yicha pul undirib ololmayman. Qanaqa qilib? O'zimdagi kichkina qizga borib, men sani ustingdan yozdim, sani ketgan pulimni qaytardim deyman-ku. Shuning uchun ba'zi bir agar может shu siz bilan o'sha mana birinchi qadamlarni qo'ymaganimda balkim shuncha ish bo'lmasmidi. Hozir balkim o'sha chunki menga biznes taklif bilan chiqqan odamlar hozir yaxshi yuribdi-da, okey. Undoq hisoblaydigan bo'lsak, men tikkan pullarimdan kamroq pul sarmoya kiritib o'sha narsaga hozir men san'atdan topganman. Xalq xizmatlari bor, u bor. Chiqamiz to'yga, yaqqa etiklik. Men topayotgan puldan ko'proq topyapti-da. Hozir tim bo'li blogerlarning payti keldi. Men ijodim boshlanganda bor-ku, ja yomon boshlanmagan, yaxshi boshlangan. Hozir bilsangiz, ana barta sifatlar bor.
siz mənim joyumuzu kebir uğrayın, siz gibi mənim için vavçur beləmiz. Və şun ərsələrin oma genəkən mən icadımın başlanışıdır. O şun ərsə qubayıb gitmiş, həmə ot genəkən, həmə yaxşı barıb reklamı qıb yatıb duşu cayı. Yani çetirli o ki etkilik sənətkarları var bu. Konsert ki neç pül xərəcəti keçsə, neç pül ünge konsert ki törləşsə, bir siz tuyu gəm şünki tuyu. Tuyu gə çakır attım, şu sənətkarı tuyu gə azdır attım, şu pülü tuyuydu. Bu məsələn, ondan ərzan gibi var mıydı? Zaten şu mamalı var. O zaman da həmi kartan açıda çizdi ki, ben gəm bəlgim, taşlı atılıp qalar. Yani hakikatte eti asız, doğrusunu eti asız. Etişad değil mi? Bir kadar indi, yolu, dedi sen, anı balasana, dedi, anı kabala. Ben karı, dedi, Uzbek kino'da, dedi, neyin Ermenli kino, yo, dedi. Yo, ne mi ki, okey, dedi, ben bak. Yani şu eski pekti, kirliler kozu olanı alla, dedi, bu oldu ki, yo, dedi. Misal için, okey, kanaka kino kola az, dedi. Ben de misal için, de, falan pistan, Amerikanın kinosunu gəpir orada. Bo'ldi, oke deyman, men shunaqa kino qilib beraymi sizga deyman, deydi. Bo'ldi, bir 50-60 million dollar bering deyman. Bir kun bittasiga rostdan shunaqa dedi. Men hayron, nima deganing bu? Endi oke dedim, 50-60 million dollar ketgan kino qayoqda-yu? Patolog 50 ming dollar ketgan kino qayoqda? Hozir yaxshi o'zbek kino sal rivojlandi. Hozir. Hozir yaxshi 3 million 2 milyon, 4 milyon gibi alışıvattı, ucu çıktı ucu. Alışıvattı, lakin ben hala buna gelirim. Kızımla görmedim. Lakin aldın gibi bana. Xüsus, bize indi şu kinoyu tikiyor. Yanımızdan tikerdi ya ki. Ben bitti kinoyum ki. Misal için uydu gibi. Captiva veri ben de işkence oydu. Ben o Captiva'nın omi kinoyum ki pul kırkırken ben. Kopla gen mi? Koplama gendi o ki. Tasavvur kılıyım 35 bin. Zarara gel. Endi ancha yil oldin, o'sha hali o'zbek kino uncha anaqami, pul ajratmay yo'q, hamma xususiy filmlar ko'payib ketgan paytda bor-ku, hamma o'zini 35 ming bitta kinoga tikyapman, 6 ming dollarga chiqotdi. Undan keyin qaysi kim naqadan keyin ijod qiladi? Endi zato betta bitta tarafi bor, siz o'zingizga tikkansiz-da. Bu filmda endi o'zingiz chiqasiz, o'zingiz bosh qahramon. Agar birovga tikkaningizda o'zim tikkanim. Un qiyin masala de. Ashulaga qancha ketgan, promolarga qancha ketgan. Men ashulaga ketadi, prosta mana o'sha filmga nimaga o'zini oqlamagan? Nimaga o'ziga oqlamadi o'sha? O'sha paytlar bilsiz ko'p odamlar komediya janrida film olardi. Men keyin shu narsani tushunib qolganman, sababi o'zim komediya film berganimdan keyin sal pal bo'lsa, kam pul ish qayib chiqishini bilsa bo'ladi. Keyin Last Media Production'da, Last Media stüdyosida, yoki bizani stüdyodan chiqmay, biz endi madrularga qarashib, madrularga pul tikkan bo'lsak, hech qachon qo'pol qilib aytganda kompitlar bo'lmagan. Epizodda chiqqan odamigacha puli berilgan. Har bitta ishlagan odammi, o'yki, mana bu kadr orqasidan o'tib ketasan tekinga, yoki mana menga chiqqan, mana hozir sizni ko'rib turgan odam misol uchun unaqa chiqmaydim ki, men pul olmaganman deb chiqmaydim. 100% chiqmaydi, okey. Men bu narsaga 200% kafolat ham beraman, boshqa narsa ham beraman. Last Media Production'da yoki men bir ikki tushib chiqqan yoki men homiylik bizga hech kim norizo bo'lib ketmagan. Hech kim norizo bo'lib ketmagan. Men norizolik naroda tursin. Bitta aktrisa bo'lgan. Şu aktrisa bo'lgan, kimligini aytmayman ham qiz bola bo'lgani uchun. Endi ancha uni taniganman, cho'ldim, chiqib berasanmi-sam, ha, chiqib beraman deb. O'zim qanaqa qotdim. Mashinaqa o'g'otdim, ke, shunda chiqib ana qarash ber, yo'q-yo'q deganman. Bo'ldi, bo'ldi, siz uchun borib beraman, tushib beraman, bo'ldi, gap yo'q, shuncha yillik tanishmiz-ayu, unaqamiz-ayu deb. Kino obolinyapti. Menga meni gonorarim 500 dollar, karuchi menga 500 dollar berasizlar deyapti. Unaqa dagor bo'lmagan unaqa. Bo'lmagan. U o'zi u qizni bilmayman, bor o'zini не знаю. Просто ham u aynan u rol важный rol emas. Mana второстепенный ham emas. Uchinchi darajali kino uchun u payt
Şunda kip geçse 50-100 dolar bir varışardı. Bu oldu. Şamla 10 bin bose. O kip durup menge 500 dolar bir asılı. Yo, neç buldur bir asılı. Ve sen cinler almasan da olma. Ne dostsan o zindan o zindan olma. Yo, meşnaka, yo, ye dedim. Bara yıkar o içi dedim. Vermeyim ben, birisi ben vermeyim ben dedim. Şuna kızı diyetle mi bugün? Bugün, ha. En kim, kimdir öyle ki ya? Ya bir ağa çıkıp, birisi vermeydi ya bugün ben. Bulduğumda ki o da apta şeyle dedi ya, amayım ben dedim. Bana, kegen, amayım ben dedim ben. Kino şunu da alı geçe kola dedi ya ben çünkü şuna kadar kirli çıkan ben. Hiç kimin hakkında yemle keng vaqt o'tib, o'sha asabli joyga kelib, o'sha odamni kinodan olib tashaganman. Montajga borib, "Ey, nima bo'lsa bo'ldi" deb amallab iloji boricha yo'qotib yuborib kinodan borib, azgina qo'li berib, "Rozi bo'linglar, bo'ldi mana, sen menga bormaylik, shu omin qaruvchi bu tema." Shu insonga ham pulini berib yuborganman. Keyingi filmingizdan qaysi ikkinchi filmingiz qaysiydi o'shani? İkincisi şu yol... 6 bin çıkma bu kaysiydi? Namaste muhabbet. 50 bin tıkken misiniz? 35 bin tıkken. 35 bin tıkken 6 bin çıkma. Çıkma. Bilesin mi? Belki nimagadir belki. Nimagadir. Belki o şepet çasni filmle, çasni stüdyoyla cüde kub bu genedendir belki. Miktarı cüde kub hem o gendi. Siz emez o, hem o gendi. Belki şunge dur belki. Yo, kim hani filmlerimizi bugün. Sonra çün çüpon yaptı mı? Çüpon. Hemen o kino çıkışından onun fayda da oturdu. Sebebi, şimdi böyle of. Sıladık eski böyle diyor, şikala et diyeceğiz diyor, şu kut düşen arası bugün. Şimdi sizi farklıyız, o şey başkalarından, demedi çünkü o'zi kinoingizga o'zingiz tikkansiz, lekin boshqalar, masalan, rejissyorlarga sponsorlar tikkan. Ana ularga sponsorlar qiyinroq. Masalan, ular sponsorlar bo'y tikkan odam ham o'zining pulini so'rab oladi. So'rab oladi. Shu tarafdan siz xotirjam bo'lgansiz. Bunga xursand bo'lsangiz ham bo'ladi. Yo'q, endi nima desam aka, aytaman, aka, sponsor bo'lgandan tashqari ko'plik foydada o'tirgan. Endi chuqur qo'yiladigan bo'lsa, endi pa familiya aytish ham shart emas. O'zi ijodkorlar o'zi biladi, foydada o'tirgan ko'p. Shundoq oldingi rahbarlar ham o'zgarib ketdi mana. Siz ana qotingiz. Endi Ahad aka mana, Ahad Qayum bor aytiring. Oke, rotor uchun men yaqinman insonga, lekin tasavvur qiling, kino ketyapti, premyera bo'ldi, ertasi kuni YouTube'da. Qanaqasiga oke? Hech kim kassa qilishini kutmaydimi? Bunu o'zlari qilishganmi yo chiqib ketganmi operatsiyaga? Yo chiqarib yuborgan o'zlari. O'zi chiqarib yuborgan. O'sha paytda bilsangiz Ahad Qayum bir oyda 25 ta kino chiqaradigan paytlari edi. Yaxshi inson, bilmayman endi nimaga unaqa qilganlar. Balki o'sha shoir tabiat bo'lgani uchun. Yo, bilmayman. Balki hech kimga kritika vaqt qilgim kelmaydi. Okay, men san'atda lekin hamma tikkan pullarimni bu kim qaytarib bersa balkim qadam ham bosmasdim o'ke shu. Balkim sana sohasiga. Samimiy odamlar kamda, samimiy odamlar kam. Hamma ishi bitguncha-da. Boshdimdan kelib, deysiz-da, shu odam yaxshi inson ekan, bunaqa ekan, bunaqa ekan deb o'ylaysiz-ku, ishingiz bitadi-yu. Hamma o'ziga kerakligini olib olgandan keyin o'sha payt sekin maskalar yechiladi-da. Boshqa bu joyda ko'rib, sekin so'rashayotganingizni bilinadi. Ha, Ulug'bek Rahmatullayev. Yetilik o'sha mashinasi asabim o'yinotganidan shunday ko'rib, xayol surib turib qolganman, o'tib qolganlar. Ustozi Aziz Rajabiy, chunki MyFive syomkasi bo'layotgan bo'lgan. Xayol surib so'rashmaganman-da, ateydan emas. Xayol surib qolganman. Voy deganlar. Eshitmaganman. Voy deganlar. Voy, assalomu alaykum, xopiz deb akasi o'tsa hamma bilan so'rashib o'tib ketayotgan bo'lganlar-da. Yomon o'zimga g'alati bo'lgan. "Ey, assalomu alaykum, desam, tinchlikmi, mundoq so'rashadi, salom." "Yo'q, yo'q, anaqa bo'lib qolayotsam, sekin endi xaparo, xaparo emas-ku, endi naq o'tib ketdilar-da. Noqulay bo'ldi."
Keyin aynan o'shanda Ulug'bek Rahmatullayev ustozimiz deylik, kim naqa bo'lmagan, kim qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar hammaga salom berib qo'yib, qo'lingni ko'ksinga qo'yib deb etib sahnaga chiqib ketib qolganlar. O'shanda boshqacha bo'lgan. San'atda endi hammaga salom berasiz, u qilasiz-ku, ko'p yarasha olmaysiz-da. Hamma bor ijodi zo'r bo'lib, kibrni yoqishga qanaqadir o'ylaydi-da. Shuning uchun ham samimiy insonlar kamda. Ko'zingiz ochildi. Ko'z ochilib, bir hozir o'shaning uchun san'atga bu kim bilan do'st bo'lish uchun emas, o'zimning ijodim uchun kirganman-ku baribir. Endi baribir hamkasb hamma bilan yaxshi bo'lish. Lekin mana oz ko'p ijtimoiy tarmoqlarda, Instagramlarda hamma san'atkorlar qo'shilib, gaplar o'ynab, bir anaqalar qilib opa-chapa bo'lib yuribdi-da. Shunga nima deysiz? Endi balkim ularni anaqasi yaxshidir. Bir-biriga oqibati, boshqa narsasi. Shunaqa deb o'ylaysizmi? Ha, menda ham bor san'at ichida yaqinlarim. U ja vau emas-da. Hamma bilan yaxshi salomali. Lekinchi to'rsinsamchi odam bir uje nima deydi, singanda yoki nima deydi, qanaqadir omad qushi ketganda yoki qanaqadir bir vaziyat bo'ladi, ana o'shanda bilinmaydimi? O'zi shu aytaman, ancha payt pauza bo'ldi menda. Mana endi bilmoqdi. Nima sabab? Shu sabab ozgina oilaviy ishlar, unisi, bunisi, keyin bir ikkita boshqa ishlarni ham qilib ko'rish. Karantinda o'ki kim ijod qildi? Hech kim ijod qila olmadi. To'g'ri. Ne ishdi odam? Endi pul tikib, endi gullayotgan odamni sinib ketdi-da. Men bir ikkita san'atkorni bilaman, umuman tashab hijomaga ham kirib ketdi. Hijomachi. Bor shunaqalar. Abdumalik totli bittasi. Hijomachi o'lib ketdi. Ko'plar o'sha payt karantinda xizmatli yo'q bo'lsa, o'sha o'zini oldinga nima sohasi bo'lsa o'shani kirib ketdi-da. San'atkorlarning ichida kimdir nalogiy ishlarga, nalogiyga kirib ketdi. Bo'ldi, menda ham bir marta bo'ldi, sababi boshqa ishxonamiz bo'yicha o'sha ukam shotmiz ani ishxonaga, men ham oldin san'atkor bo'lganman degan joylar bo'ldi. Endi hayotda yoki mana chet elga qaraysiz, havas qilasiz. Ijod boshqachada, erkin ijod. U yoqda erkin ijod qilib jonini bergandan keyin u yoqdan unga to'lanadigan pul oilasini bemalol boqishga yetadi. Lekin Behruz, menimcha-chi, endi to'g'ri kinoni ham, ashulani ham to'g'ri barobar keldi, lekin bitta narsani menimcha tanlash kerak. Yo xonandalik, yo aktyorlik. Nima deysiz? Nima? Bunaqa deb o'ylamayman. Endi balkim shunaqa-da. Lekin men to'g'risini aytsam, men siz ko'proq komediya anaqasida ko'raman-da, komik. Sizda komediyani anaqa bor-da, masalan, qiyofangizda boshqasi o'yna olasiz-da. Qo'shuvlarni eshitgan qo'shuvni zo'r etasiz. Sizda ko'proq qo'shuvga moyilligingiz. Men o'zim fikrim o'zim qo'shuvlarni eshitganman, men normalni ovozi bor, normalni o'ziga yarasha shirasi bor, normalni o'zining didi bor. Men bu inson qo'shiqchilik san'atida ko'p narsaga erishishi mumkin deb ana qildim-da men shaxsan. Yo'q, men hozir mana intervyu qilamiz. Hamma gaplarni aytyapman-ku, endi baribir odam bitta achinadi, u qiladi, lekin san'at to'xtash niyati yo'q. Naborot hozir bir ikkita narsalar bo'yapti, aytyapman, yana bosaman. Hozir mana ancha yil pauza bo'lgani bilan men ijod qildim. Studiyamda ashularimni yozdim, ularimni qildim, hali chiqarmayapman mana. Endi sekin-sekin boshlayapman. I ashularni ham chiqarganda birinchi bo'lib mundoq ashularimni tez-tez chiqarib tashlayapman. Hozir zo'r-zo'r ashular turibdi. Endi hozir o'zingiz ham bilyapsiz-ku, oldin misol uchun zo'r ashular qilib turib rotatsiyaga berilsa, shu promoga berilsa, aytaylik, televizorda ko'rgan odamlarni televizor ko'rardi ko'proq odamlar. Karantindan keyin hech kim ma'lumki pastda televizor ham ko'rmayapti-da. Hamma telefonda. Keyin hozirgi paytda nima hit bo'layotganini tushunish juda qiyin. Juda qiyin. Lekin ismdan akajonlar hit bo'layotibdi-da. Lekin Hamdan Sobirov yaxshi ketyapti lekin. Hamdan Sobirov-da yaxshi ketyapti. U o'zini anaqasini ushlab oldi. O'sha valnasini ushlab oldi. Lekin sizni studiyangizda yozgan, to'g'rimi?
Yo, men stüdyomda ishlaganlar. Ancha yil birga ijod qildik. O'sha Mango tarqalib, ana qilgandan keyin keldilar. Bir ukam senga ham kel zo'r narsalar qilib beraman, o'qib beraman, bu qilib beraman deb quloqga lag'monni osib, osib. Bir kun kelsam yo'lay yo'shdi. Biroq etmadilar ham, okey. Keyin bir balkim ko'rsalar, mana ko'rarlar, ana qilarlar. Keyin qaytib ham keldilar-da. Bo'ldi, bir hukam ham mana shu o'tiring yo'lga. Mayu, okey, qo'ya qoling. Zahar kerak emas-da. Chunki hozir o'tgan safar bir endi ular bu yoqqa qanaqa vaziyatda kelganlarini ular o'zlari biladilar. Qanaqa vaziyat edi? Endi bo'lganda, u aytiladigan narsa emas. Shuning uchun keling, okey, bo'pti dedim. Ha, deb okey, okey, aka-uka bo'lib vaziyatda anaqa qilib. Endi hozir aytvorganim uchun aytolmayman. Atak unaqa joy hammani aytib, yo'q-yo'q qilib yurish planim yo'q. Misol uchun o'shandan keyin ham kelganlardan keyin okey, qo'ya qoling. Oldin eski qarzlarni hal qilib olinglar dedim. Bu bir telefon ham qildim o'shandan keyin. Okey, nima bo'ldi? Asha, yo'q, okey, o'ziga kelgan. Undoq qilamiz, nima qilamiz dedi, yana qaytib telefon qilsa o'chib. Yo'q, ko'tarilmaydi. Bu bitta ular emas, qolganlar ham bor. Hozir nima bo'ladi? Hozir imkoniyatlari bor, men shunga hayronman-da. Endi hozir balkim o'zlari, faqat o'zlari uchun ijod qilayotgandirlar, okey. Hamma okey. Oy 15-i, yorug' 15-i qorong'u. Odamlar qanaqadir sami o'sha aytganimda. Ishi bitgungacha hamma ularga anaqalar ham bor, yaxshi odamlar yo'q emas, bor. Mana kamda juda kam. Oldingini san'atkorlarga havas qilaman, ustoz san'atkorlarga. Bittasida nimadir yig'im bo'lsa hamma uchun borardi. O'sha videolar qo'yishadi-yu, bilasizmi, retro videolarimiz deb ustoz san'atkorlar qo'yishsa bor, hamma hamkasblar o'sha yerda. Shu nimaga hozir bitta blogerlar bo'lsa faqat o'shalar klipga olishyapti, o'shanga men hayronman. Nimaga? Yo'q, blogerlarga men lekin qarshi emasman. Bilasizmi nimaga? Bobur Mansurov. U kursdoshim. O'sha bola hamchi, oddiy tushunmagan odam ko'rsa, bu bayin ekan, uni bu bola ham, men bolani ko'rganimda, okey, ishoning san'atga shunaqa shinavanda bola edi. Rasa qiziqardi-da. O'zini intervyusini yaqinda ko'rib qoldim, hech bir anaqa edi, unaqa edi, Rostam bor gapni gapirib chiqdi-da. U vaynchilar ham ijod qilyapti-yu baribir. Qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Endi ularni davri keldi-da. Ular ham baribir shuncha narsani nimadir ularni o'xshatyaptiki, odamlar o'sha narsaga men hech kim ishini hech qachon yomon demayman. Chunki ular ham harakat qilyapti, shunga ming qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar Alloh ularga beryapti. Xudo bermasa baribir o'sha hech narsa emasdi. Balki menda ham shudir. Balkim qaysidir sanaqa nimadir sabrimni kutayotgandir. Mana joygacha borgandan keyin keyin uni balki bilib bo'lmaydi. Men eshitganman o'zimizdan ham ko'plarni. Ko'p san'atkorlarni eshitganman. Ancha muchasini o'sha bo'ldi, sindi degan joyda bombalab ketib qolganlar ham bordi. Ne to'ku san'atda o'zi, hayotda ham ko'pdi shunaqa vaziyatlar. O'shaning uchun men bilan bir xil payt chiqqan bolalar ko'p. Hozir balki intervyuni ko'rib qolsa, deb qolar, o'lib qolar, bo'ladi-yu baribir o'tib ketadigan. Bolalar bilan bir-bir gaplashib turamiz. Ular ham san'atga okey, normalniy summa tikkan. Bir ikkitalar mandan ham ko'p pul tikvorgan. Nima risk? Risk-da bu ham. Endi bu ham bir tarafdan to'g'ri, kutoni risk o'yti. Endi biz umuman ichmaymiz-ayu, o'zi vabshe aytolmadi. Mana shunaqa bo'lib qolmaydi. Mana shuncha pulim ketdimi? Men endi o'zi pul uchun ham emas. O'zi ijodni zo'r qilsa, pul o'zi kelaveradi-da. Hozir shu anaqadaman, yondashuvdaman. Mana millioner Jonibek filmi bor. Unda ham ijod uchun bo'lgan-da. Ijod uchun yurlar, kursdoshlar bilan hammamiz yig'ilib, men yonimdan pul sarmoya kiritganman. Hammamiz olganmiz. Ideyalarni ham, hamma narsasini birga qilganmiz. Kelinglar, davay ijod qilamiz, ijod qilamiz. Hozir endi menimcha blogerlarning ham payti keldi-da. Ular hozir yayrayapti.
bir adı gelip, şen gelip, kottum, çünkü ben bu mehdi de sanat. Hazır bana last media, yani Uzbekino hamkarlığı da Qarqiz filmini olmuzu. Az yine rejissör bile mamala bu kottudu. Ben ikinci rejissörüm, hem uzun aktör bu çıkmam ben. O ikinci rejissörden, главный rejissör derecesi kutu olmuzu. Ben şu etkenimde uzun bir işim gibi, cüde kritik ne olam bende. Şu etkenimde ben birinci kinoyumu baştan ahir geçe kuramagen bulsam. Şuan çok uzun omakçım astım. Filmde Badi Rahbar, şu Raşit Malik'i ustazımızı. Yani ne çok iyi sen diyordu. Bu arada bir gün sıkılıp etti. Ne çok iyi sen. Ben uzun sanki zor ustazlık kılaman korkuyor. Çocuğum dedi, ay bas. Ben bilen hamasını maslahatlaşırsam, billa kılamız dediler. Şu narsa rejissörlüğüm Türkiye boğattı. Kim boy bitti gibi ettiyse şey adam bitti işte kılış gereydi. Ben şu sanatta sanat kılış gereydi. Hemen narsa kılış gereydi böyleyim ben. Hmm. Bitti narsa da katıp kılış gereydi böyleyim ben. Rasyede kızıkçılar şunu itip çıkıp attı kursuz. Bari uçuna kılı. Pavel böyle Artur Pirashkov var. Başkala var. Kogan cahile diyor. Ya ula bilas mı ula ula bir kıl narsa hobi boğuluş mu ko? Mana Obid Asanov aytganda, u rassomchilikni bitirgan-ku. U o'zi kasb rassom, qiziqchilik hobbi bo'lganda, keyin bunday qarasa qiziqchilik o'xshayapti. Unda ko'proq ko'proq daromad, ko'proq foyda rassomchilikda. Keyin ya qiziqchilik asosiy ish bo'lganda, rassomchilik hobbi bo'lganda, odam prostachi to'g'ri hamma narsa qilib ko'rishki, o'tdi o'zini qidirib qo'yadi, bitta oxiri o'zini topadi. Ha, oxiri o'zini topadi-da, ha. Misol uchun bu bir xil odamni tashqaridan ham ko'radi-da, misol uchun. Ana qildi, mana kino olyapti, ana qotdi. Ma'minda ko'proq yaxshi o'xshayapti deydi-da. Tushunasizmi? O'shancha mana men o'zim ham to'g'ri sensan premyeraga chaqirishadi. Endi uni aytkim kelmaydi, men uzoq o'tira olmayman premyerada. 15, 20 minut men bilmayman. Ssenariy deb katta gap. Ssenariy dramaturgiya o'shanda. Bitta operatorskiylar muammo emas. Operatorlar yaxshi o'yapti. Dublyaj zukur usullar zo'r. To'lan prosta bitta ssenariy. Ssenariyda ham juda katta gapdi. Yo'q, ne to'ki ssenariy. U ssenariyni olgandan keyin baribir ochib berish kerak-ku. Bir xil vaziyatlar bo'ladi. Yo'q deb uloqa hech kim bersin unga. Men misol uchun mayli, men o'zim tikkan durman, o'qigan durman. Siz ham misol uchun vau klip ko'rasiz-ku bir xillar, olgisi keladi-yu. Lekin bu hamma narsa pulku, okey? To'g'ri, bor imkoniyatdan kelib chiqiladi. Men chet elda anaqasiga qiziqdim, kino olinishi jarayoniga. Eshitdingiz? Yo'q. Aktyorlar kino ssenariy tayyor bo'lgandan keyin, kastingdan keyin, misol uchun men ozg'in bo'laman, lekin to'g'ri kelyapti, qaysidir rolga to'g'ri kelyapti. Bo'ldi, o'shani chitkaga chaqirishadi 5-6 oyga. Hamma aktyor aktrisalar bitta joyda 5-6 oymi, 4 oymi faqat chitka qilar ekan. U zo'r narsada chitka, teatrda ham qilinadi chitka. Ha, teatrlarda bor. Chitka o'sha stolning atrofiga anaq qo'yib olib, tekstni yodlab bir-biriga anaq qiladi o'sha. Razrabotka. Chitka payt ketayotganda, 50 ta aktyor bo'lsa 50 tasini ovqatini to'laydi. Plus meni ozg'in bo'lsam semirtirish kerakmi? Ben semirtirishim uchun nimalar kerak? Kim kerak? Diyetolog kerakmi? U kerakmi? Trenajyorlik zal kerakmi? Vokalistga borib ovozimni jarangdor qilish hamma pulini qoplaydi. Chitka paytini o'zida, aka endi syomkani tasavvur qiling. Men xursand bo'layotganim bo'yotdi-yu o'sha daraja. Bo'yotdi-da. Hech bo'lmasa sekin-sekin oldindagi faqat bo'ldi, bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa pishding degan joyi yo'q. Men keyin gaplarim bilan to'g'ri anaqa achinaman odamlarga, shu san'atdagi odamlarga achinaman, lekin ijodimni guruh kiragan payti ham bo'lgan. Okay, men u narsada hech anaqa qilmayman. Viloyatlarga borib konsert berayotganimda odam yig'ilib o'pirilganlarini ko'rib, u bo'lganda. Xo'sam, u aytayotganim pul shuncha pul tikib shunda mana ko'plarga o'xshab chiqib ketganim yo'q. Ha, rezultat bo'lgan. Rezultat bo'ldi. Rezultatni ko'rdingiz? Ko'rdim. O'sha shuni orqasida mana haligacha zoya ketmadi demak. Ha, haligacha pulli kelyapti. Lekin aytayotganim kutilgan darajada kelmayapti-da hali. Yomonmiz. Bo'ladi. Bir xillari tamir-tumur har xil bo'ladi-yu. O'sha yani ja achinmayman. Bir kun mundoq, bir kun mundoq. Hali ijoddamiz-a. Bu yoqdan
Yani öyleş hazır mı ne itibar etti mi? Bırak işte narsalan öyle bir yani icat kıyım kelle devam mı? Yani pullu kete de kumem mi? Hazır mı ne? Önce pauza o gelme yani sebebi şu buldu. Başka joy, başka işlerden kelle de gelen joylarını koyup. Şimdi bir hakkı, bir adı hareketli kete oldu. Çünkü aldın ki payet, herkes dersi işe bastım. Uydugiler, mə bu koyan payetliydi de. Şu payet kıl kıl maşı işini kıl, senden çıkadı. Yaşlıgımda rası uydugilerim, başkalarım, beni şunbala yokuşatçar. Kolejimde, instipremiyinde, kolejde leke yanlışken, oy sen şunbaların numerini koy, iltimas indi. Tole ediyiz. Tole, sağlı ediyiz, ben bari idik. Yaşlıgın neydi, yaşlıgın. Kanaklı az diyiz. Ben okey azdım ozı. Karantinde aldım, azdım. Bol dedim, iyi indi kliple, narsalarını gaplaştım. Ben sürretli kliple çıkarttı, ben uşa narsalarını gaplaştım bunu. Sürretli narsa olama. Milenev canı bekki korsiyle, kinonu 50 faizde 75-74 kilo ama. Ki yani dersiyom ki bu gendi, dersiyom ki de semirip gitip kaldım. 85-90 kilonun etrafı deme. Ki yine semirip gitip kaldım. Ben yani şuna kadar sordum, yani bilirsiniz ki. Yok ki ben icadımı başlayan görüyorsunuz. Erkeci çay hanı var, u var, trinirof kele taşaladı, u taşaladı. Fakat ketip kaladı ya payetle vardı. Kanaklı aziz ki. Neye yemediyiz mi? Ya şunda bu mu kanaklı? Trinirof ki, diyeti. Ben karantinde aldım, ettim ben 73 kiloyu, 68 kilo mu? Karantinde aldım 73 idim, karantin buldu. Şun etken? Okey, tak getirebilen arzu. Ya etur etur. Mesela Karalevski diyeti var, ben bilemem. Karalevski, Tahir Usmon pompalağıydı. Uyetti ki, okey dedi. Tahir eken buna kime geldi, ben bilemem kanak tekerlerini. Tahir ben getken de mekiyende. Hani kartuşkeni poçakı var, uşanı suyun içken mi? Nukul nukarge, şuna nardan. Kartuşkemez. Ne metak mi, ne böyle de? Ben kaptoşken nasıl? Kurutulgen oriyini kempotu var ki. Uzur ki. Fakat ben dostum benimle işledi ki yetibirdi. Administratör bu genelde var ki. Kim ben götü diyor. O şey ötüydü. Kum boyu okey. O leke strasni diyeti değil. Kanna kası ki? Fakat su içi bir ürktü okey. O diyeti de yani aç kalış kere idi yani meskü. Doğru doğru. Fakat su da mı bu genelde? Su içi bir ürktü. Fakat o şey. Ben oriyini yüreğe geyinde faydalı taraf var. Fakat o şey su içi bir ürken. Rasyonumuzu keledigen bu şey, rasyon indi şu sekin oldu rasyon. Birinci ozu diyetini başlayalımda keçesi oyun pol yerdiler. Şimdi uykusurab haladinlikke çıksam, hey, ne olsan? Yo, ayın, hatta ben kefir içi varayım böyle, supu içi varaydım. Üyüge nolla optaşalgan, nolla. Ya üyüde dururlardı, ben indi şuna kadar ben ki, bitten arzadan keçsem, uçum geç olur ama. Bu yaş korsam ya katlı yaş koramak. Bana ertelep durdun, ne mi yerdin? Ertelep durardım. İnstimde bana hayranım bu kadardı de. Ben sümkem ki bana sok ovalardım, olma ovalardım. Neyim ben ertelep durup, ya az yine hapsiyenli kaş yerdim, ya iki düşte kaynatılgın tuhum. Her doyum. Her doyum. Habitte çi? Ya ki bu etilik tuvarıkı az yine yoksuz kaymağı koşardım. Az duvar şekersiz, kış narsız şunu aralaştırıp şu an uzun yiyirdim. 10-11 demiş, bir tane onu almayıp koyardım. Abit ki, ya gruç bilem, pardon katli, ya anakaya gireç kablam. Ca uvanu, tak suyu rağın arası halap kolası, onu da püre koyardım. Ya ki... Ucunda çe? Ucunda banan. Yüzden banan yiyirdim, ya zalge barıp. Ana kız tez şugullanardım de. Ha küçük yere kuzaldı şugullanışke. Bitti şu meyve. Şu meyve yordan bergen mi? Hım şunda bitti meyveni yirdim. Kiyim almıştırıp trenirofikler. Şimdi protein içip koyardım trenirofikadan ki. Bu oksal. Ben abi içken ben protein. Oksal. Ma çempiyon bugün ben de kültür ma muskullar ma şana okuyduk ya. Üç yıl katnaşken ama. Ben abi. Aminot kislot içken ma. Ana kıla oğurştan gülü kurtaran. Ahran'ın rolünü var. Salba'nın rolünü verip koyuşmasın değil mi? Ozdum. Hazır hemen bitti çıksam ucu sevirip hem yok yeterdim ben de. Burası da üşen arsanı sekin sekin indi. Bana her günü
olma unga hamchi mablag' kerak. Siz bilan mana intervyumiz ketyapti. Birinchi marta qanaqa ozganman ayting. Mana eksklyuziv nonki. Siz bilan o'sha klip olganimizda birinchi ijod mahsulim bo'lsa, o'sha institutimizda birinchi kurs edimmi? Birinchi kursga endi o'sha kirgan paytim bo'lsa, 3-chi kursimga uydagilar shart qo'ygan. Endi ular ham siz ham aytardingiz o'sha paytingizda. Sal oz kadrlarni ham o'rtada qo'yib, menda endi genetika shunaqaki, oz semirsa faqat qorin chiqmaydi-da, hamma yo'q ketadi. O'sha payt uydagilar shart qo'ygan. Zo'r olsa bitta Captiva olib beramiz deyishdi. Endi aytaman, biz bir ikkita joylarda ijod ke mashina olmasdan o'sha ijodimga sarmoyalar kiritgan bo'lsam to'g'risi nima degan ha to'g'risi. Okay, u kim? Kim beradi unaqa narsani? Ozganingiz uchun Captiva ozi yo'q-da unaqa narsa. Ke o'zimda ham o'sha bo'lganda hammadan eshitib, o'qib keyin yomon qatti o'shanda kirishganman. 109 kilodan 72 kiloga o'zganman. Keyin aynan o'sha yili Captiva emasdi. Sal 5-6 oydan keyin uydagilar Prado mashinasini sovg'a qilishgan. O'shanda juda boshqacha bo'lganman. Oh deganman. Hamma o'shanda ham hamma ko'rib voy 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 deyishdi keyin. Bu odamga agar Captiva Prado beramiz desa, ozadi, ham ozadi. Mana o'shaning uchun eshitinglar, agar farzandingizlar ozishini xohlasanglar, Captiva yoki Prado beringlar. Ana kadr orqasida Nozim Tolipov ustoz klipmeykerlardan sam umuman samlini bo'lmaydi. Ana kuni savol berdilar. Men endi okey, mana hammaning oldida o'zingizga javob beraman. Asanga shuncha olib beraman, buncha arzon qilib berdi bir ancha gonorarlardan arzonroq pul olganlar. Chunkichi men boshqa imkoniyat qila olmasdim-da. Yo'q, u anaqaga tushmasam qila olmasdim. Yo'q, viruchat qilganlar, viruchat qilganlar. Yo'q, gap so'z bo'lgan. Bitta emas, ko'proq olamiz deb. Xuddi Hamdam Sobirovdan bo'lganman deb. Faqat teskarisi bo'lgan. Yo'q, mana men sizga to'g'risini aytaman, aka. Deyishdi degan. Qani, yo'qda-chi, bu yo'qdagi vaziyat, misol uchun men sizga 5-ta klipni oldirib pulini bermasam boshqa narsa. To'g'rimi aka? O'sha birinchisi kelishilgan, lekin summani bergan. Keyingi kliplarim bor-ku, summasi ancha o'sha 5-ta klipingizni summasini 1-ta klipga ham berganman. O'shtaman, даже undan ko'p ekan mana hozir hisoblab 5000 pulim ketgan. Ana ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Ko'rasizmi? Endi taqqoslagan alam qilmaydimi? Yo'q, to'g'ri. Yo'q, taqqo, mana qara, sen boya etding o'zi. Mazgi, ana bittasi bilan gaplashdim Gollywood. Ana shunaqa taqqoslash chiqaring deb bo'ldi. 50-60 million dollar bering. Bu qanaqa taqqoslash ko'rding? U noto'g'ri-da. Kelgan o'zi bor-ku, keyin u klipimdan ham afsuslanaman aka. Nimaga? Mana aytaman, hozir o'zim ham oldirdim klip. Unga ham hali hech qaysi klipimdan ko'nglim to'lmagan. Orif aka bor, tanisizmi? Tanimayman, eshitayotgan bo'lsalar. Bir kun klip olamiz, Behruz mashincha bo'ladi. Ular ham vau bo'lmagan, to'g'ri kelishtirib aytganlar, lekin hech qachon hech kim tekinga ishlamagan menimcha. Andoki, bunaqa vaziyat bo'lmagan menda. Meniki tekindi bo'r. Men tekin padarga. Etsam usulman desa, men qara. Voy mazgi. Undan qimmatroq ham bo'lgan, mana o'shani aytyapman. Ismlari bilan aytaman, Orif aka. Klipmeykerlar ancha muncha odam taniydi. Nimaga aytaman, bilasizmi aka? Insoflar bo'lgani uchun aytaman. Nima bo'lganki, ashula yozganmiz uni haqida. U birinchi o'zimni rep yo'nalishimda 8-sinfimda yozgan ashulamni oyim yoqtirib eshitardilar. Keyin uni kompozitorga berganmiz. O'sha estradniroq qilib Mayama deb o'sha rus tilida bo'lgan. Ko'plarga yoqadi o'sha ashulam. Bu rus to'yxonalarga, o'sha rus millatining to'y o'shanga chaqirishgani ham bo'lgan o'sha ashulani deb. Ashulam o'zi ham zo'rdi. И o'sha klip men senga zo'r qilib olib beraman deb. Bundoq klip olinayotgan jarayonida bundoq olib qaraganda svetdan bilib olsangiz bo'ladi qancha rasxod pul ketayotgan. Yaxshi olib kelganlar. Rasmiy syomka bo'lgan. Ertalab kecha syomka qilganmiz.
Vay Abdulman, yine sekin bir adam kadrlarını kurulman. Vay Abdulman de yine. Zor klip buladık, dağ şükür. Trik gibi bu ya. Bırağım ona hakkı da historiyle klip. Hama yokşap kekim kemek. Ne abiçli narsı bu ya. Ki bir ay bat klip çözülü bat. Klip kemek. Oğru kirlili. Ben yokumda oyumluyum taşlar. Oyumlar neyim için astriyeneleri yok. Şimdi böyle söyleyeyim, ben onun prodüsörlü. Klipi kurvam bende, kanakası gidiyorum bende. Okey, yok de, ilacı ne kaldı? Bari şunca zor narsa alın gendi. Bir iki, şimdi oku gelirim gelme, bir iki de kadar iki metri gitip kaldı. Hafta önüne kadarlar. He. Şunda bir de kadar iki tuttu da, şu narsan arkama çalışıyor, kaytar gel. Doğru gelme. Bir iki de kliplerim var mı? İyi tamam, çıkarma gelme. Ben ofisimge geldiyiz, ki bir 7-8 keysle var. Bollarımge bergemen paytada işleyotken de. Kaç keysle yotkenini yan bilmiyim ben. Bor şunaka kliple şanasın. Şu etten bana adamlarına gapiga şanıp, en akılıp çıkan joylarım hem kub bugün. Uşulu yotmeni. Keyin orfa bitten arası. Nukul hapa bulardım de, orfa kamu kursam. Hapa bulardım, rasa hapa bulardım. Ahırı bir gün yedik geldi. Okey, yaman, ne geldi, ne yemezler? Behruz kamu torusunu yedeyim mi? Geldi. Ha, torusunu yedeyim, okey, sen. O kamu zayıf kadırlandı geldi. Uçup yedik geldi. Ben uşandı, uşu klip sanki kanakı bir yeri vergenim diyen bilmiyim ben değil. O zaman acayip böyle ağırıp az, kurtarıp gitti az, görüştüremiz de bize az. Medeniyet Vazirliği. Uşandı, ben şuna kadar sıkıp koyuyordum, ukem. Ben senden, doğrusu nitte bitti klip, karzın vardı geldi. Bu aşırıyını tanılıp, beni çakırma uşanı klipini, bir sımı omuyum ben sanki veremedim. Ben hala çakırmadım. Kopçili geçe, mençe etom bana cüdü kopçiliği yordan veriyorum. Cüdü kopçiliği. Yodgar Mırza Cihan'a. Hatta benim mutakabı cehli. Ben etemem, ben de bu aranjörü işi ki, oşu bastakarım, oşu Cesur Badalbayev. Ben de sadece Hanan'da ki vardı, yenge, yaş Hanan'da. Ben de zor bitti, hiç nasıl kıberin dedi. Şimdi ben şuna kadar oylayayım, oşu aranjörü işi ki, zor hit kılardığım adam. Yenge, endi biroy aylantirarmikan, biroydan keyin bu bilmayman, yo'q ketadimi? Endi men o'ylashimchada fikrim ko'proq shu ko'proq promotion qiladigan Munisa Rizayeva, Ulug'bek Rahmatullayev, Ziyoda, Shohruxxon shularga yaxshi narsasini beradi menimcha. Menimchada. Endi ta'm bilmadim. Men shunaqa deb o'ylaymanda. Yo'q, baribir hamma narsa nima bo'lgani bilan men o'ylashim bo'yicha hamma narsa o'sha Allohda. Baribir. Kutmagan joydan bo'lib ketadi-da. Kutmagan joydan hamma narsa bo'lib ketishi mumkin. Men soat ichidagi mega zvezdalar orasida bitta odamni taniyman. Rostam shunaqa bo'lgan. Bo'ldi, o'sha borib Rossiyaga ketib nima qilaman, Xudo bilaman degan joyda bonglab ketib qolgan odam ham bor. Va Rostan deyman, shuncha bola baribir pul tikdi-yu, yo'q bo'lib ketdi-yu. Men bo'lmasa bilaman, Zuker rejissyorlarni bilaman-da. Va dazhe mana shunaqa narsani guvohini bo'lganman, kompozitor san'atkorga ko'p va'dalarni bergan joyini ko'rganman-da. Lekin san'atkor kelmasidan 10 minut oldin yozib qo'ygan bo'lgan bo'ladi. Tez-tez yozib tashagan bo'lgan bo'ladi. Bo'lgan bo'ladi emas, o'zi bo'lgan shunaqa. Hayron qolganman. Uydu ama hazır yani madurla duydunuz. Bu hazır şimdi şenge mi etsem, başka bir koyma mı etsem? Yok şenge de var. Anu, lakin şimdi kimliğini hazır etmeyemiz, kompozitori kim o, hanende kimliğini etmeyemiz. Anu, balı kev attı de. O, yakışı yine pul vergen onge. Bir mahal anu balı yani, vav, vav de attı de. Yok attı onge şöyle ki, ben böyle lezbe uçuyor, narsa kıberdim mi? Kıberdim, pulumu aldım mı? Aldım. Böyle dedi ben işte çıkar var niyetle battı. Lekin yani böyle aşırıdan iyi tuttu, aşırı hit battı. Hit yaratıp koyacağım. Hit yaratıp koyacağım. Yani böyle o aşırıdan puludan taşkarı, o hoy yasin icadı dinleyem, uzun yem reklaması için. Yakışı aşırı bu. Adamın uçuyor aşırıdan işte ben yürüyeyim.
Lekin senga yoqmagan. Yo'q, menga yoqmaganiku, mayli, lekin kompozitor uni 10 minut ichida qilib qo'ygan, okey. So'zi bormi, boshqa narsa, hammasi 10 minut bo'lgan. Shunda o'tirib, akord bas, bitta tashalgan 2-3 minutda aranjirovka esa keyin ozgina uslub berilganku, lekin ashuni 10 minutda bitgan. Ha, san'at aka bizaniki tayyor bo'ldimi? Men telefon qo'yotdi. Ha, bu qancha qilib qo'ydim, kelmayapsiz yo bu deb. Sartkor kelmasdan 10 minut oldim, 10 minut ichida bitgan ashular. Qasbastakor. Yo, etmayman uni. Nabirat unga yaxshi hit yaratdi. Agar yomon qilgan bo'lsa, bizning nim biladi. Baribir nimadir bo'lib, uni reytingiga plus ham bo'lmasin, minus ham bo'lmasin, etmaganimiz yaxshi. O'zida ham balkim bo'lib qolgandir u bu narsa. Pulini oldim, tezroq qilib berishim kerak, qila olmayapman deganlar. Yo'q, yo'q, menda yo'q, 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 mas unaqa. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Yo'q, men o'zimni fikrimni aytaman. Menda qanaqa to'g'ri kelib shoshirishadi-da. Menga vaqt beringlar deyman. Yo'q, bilib o'laman Sattor, shoshirishadi. Men boshqa ilojim yo'q, shoshirganda men ham tez-tez qilaman-da. Tez-tez qilaman. Bitta men xonandaga qoil qolganman, mana shu butun estrada Anvar Sanayevga. Anvar Sanayev aytar, Nozimbek, shoshmang. Ana qilmoqchimiz? Bo'ldi, vaqtingiz qaradi. Mana shu qolganlar hammasi shoshadi. Palov vaqti. Yo'q, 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 texnikada emas. Mavjud litsenziya olib qo'yganman deydi. Litsenziya vaqtim ketyapti deydi. Keyin ana aylantirish gaplash qo'y, voy. Baraka topkur, oldin klip oldirib, keyin litsenziya, boshqa anaqa shuchi yoqilgan bo'ladi-da uje. Shunga shoshishadi. Palov vaqti bir haftada bitsin degan. Shunaqa ekstrenni anaqa qilganmiz. Men montajorga yetganman. Bir kunda mana bir kun syomka qilib, ertasi kuni klipni tayyor qilib, 3-chi kun berganman, rekord qo'ygan. Bitta odatim bor, hamma narsani vaqtida, soati, kunigacha vaqtida qilib beraman. Va bizda ham shunaqa vaziyat bo'lgan, o'sha chiqmagan kliplarim orasidagi klip u ham kechasiga qo'yganmiz, syomkalarni hamma narsani gaplashganmiz. Yoz kuni issiq bo'ladi-ku, bilasiz, o'sha kechasi boshlab ertalabgacha olinardi-ku. Endi shunaqa bo'lib qolgan, sal uzoqroqda yashaydigan tanishimizni yaqini o'tib qolgan bo'lgan. U o'tib ketib qolgandan keyin bu yoqda syomkamiz ketyapti, ertalab janazaga bormasa bo'lmaydi. Hamma syomkani tashlab, tezroq bo'l, tezroq bo'l, endi men nima qilib beray deb aytgan. Hamma narsani olib chiqib qo'yganmiz, hech narsani ko'chir. Shunaqa vaziyatlar bo'ladi, to'g'ri. Men endi aytmoqchi bo'lganim, odam xohlamay bitta narsani qilayotganda o'sha narsa vau bo'lib ketsa boshqacha-yu. Tepadan berilgani bilinadi-ku o'shanda. To'g'ri, to'g'ri. O'sha narsani aytmoqchi edim-da, o'shaning uchun. To'g'ri. Baribir bitta nimadir sababchi bo'lib qoladi qachondir yaxshi niyat qilib, yaxshi inson bo'lib, men o'ylashim bo'yicha hech kim aldamay ijod qursa hammasi bo'ladi. Yaxshiligi bo'ladi deb o'ylayman. Jon, kattakon rahmat mana shunchalik vaqt ajratib suhbat qilganimizga. Sizga ijodiy parvozlar tilayman. Rahmat. O'sha filmlaringiz, o'sha rejalashtirgan o'sha film, boshqa anaqalaringiz hammasi ro'yobga chiqsin, yaxshi bo'lsin, biz faqat xursand bo'lamiz. Rahmat sizlarga ham kattakon. Shu intervyuga taklif qilganingizga o'zi sizni ko'rib xursand bo'ldim, okey. Baribir o'sha ijodimni boshida o'sha aytganingizdek, vado sizni o'sha yordam tekkan insonlardansiz. Rahmat. O'sha men nima bo'lsa ijodimiz yomon chiqmagan. Rahmat, rahmat. O'sha san'atda odam odamga sababchi bo'ladi. Ha, odam odamga sababchi bo'ladi o'sha sizdan. Sizga kattakon rahmat. Masalan, eslab o'ki chaqirganingizga bizda ham qolib ketmaydi duholisi. Hamma yaxshi insonlar bilan asosiy maqsad yaxshi bo'lib qolish. Yomon insonlarga ham yaxshi inson bo'lib qolish anaqa tarafdorimiz. Endi aytishadi-yu, unga bunaqa bo'lmagin deb. Shuning uchun har doim hammaga yaxshi muomaladamiz. Shu ko'rsatuv, mana shu intervyuni muxlislar, sizni o'tgan ishlaringizni muxlislaringizga ham kattakon rahmat. Tomosha qilinglar. Mana shu suvda erinmay kelib, shu odamlarga nimadir bo'lsin.
qanaqadir yengillik bo'lsin, qiziqarliroq narsa bo'lsin deb vaqtingiz ayami kelganingizga ham rahmat, okey. Bu ham ancha hozirgi paytda 1 minut ham bekor ketsa achinadigan payt. Siz shuncha vaqtga qaramay, shuncha kelib kelganingizga hammangizga kattakon rahmat. Bizadan yengilliklarni xohlasa kelajakda ko'rasizlar, zo'r yengilliklar bo'ladi. Mana achinganim bilan ijoddan to'xtaganimiz yo'q. Naberot vaqt o'tib, ancha aql, ijod aql, ijod taraflama, hamma taraflama naberot kuchliroq bo'ldi deb o'ylayman. Dunyoga qarashimiz ham o'zgardi. Kim bilan qanaqa, qatta qanaqa ishlash kerakligini ham ancha tushunib oldik. Endi xudo xolisi faqat oldinga bo'ladi. Tez kunda zo'r-zo'r yengilliklar bo'ladi. Shu ozganim ham o'zi shu uchun bo'lgan. Rahmat hammangizga, sog' bo'linglar. Yengillik bo'lgandan keyin yana bizga tilni ko'rishamiz.